Hurmatli obunachilar, uyga esa bu yoqda o'zini chiqarmayotgandi. Tepaga chiqmadi. Shtraf solaman sizlarga. Tepada sizlar ko'rmagan narsa bor degandi bizga. Buni teratsa. Hasatini biza qo'yamiz. Bugun uy egasi yo'q. Ana hozir biza nima bor ekan deb chiquvdik. Bitta narsani ko'rib qoldik. Mana bu narsani qaranglar. Bu haqiqiy bu, farishka emas bu. Ko'ryapsizlarmi? Mana. Farishka unaqa bo'lmaydi. Laka-lakalik bo'ladi. Agar uy egasi pulini bermasa, biz ishlagan pulimizni bermasa, biz bilib oldik. Sindirsa bo'lagan bemalol. Bu yerda qancha pul bor? Gap yo'q ekan. Nima deysizlar, bu farishkamikan yo kartinkami bu? Kommentga yozib ketinglar. Agar farishka bo'lsa tegmaymiz, kartinkani sindirmaymiz. Agar original bo'lsa, haqqimizni ololmasak, mana shuni sindiramiz.